O'rtoqlar, hozir Marg'ilonda Sarmazordaman. Mana shu ko'rib turgan joylaring necha kvadrat joy aka mana shu yerda? Bu xonadonimiz 400 kvadrat. 400 Общий kvadrat maydon, joy. ha, общий maydon 400 kvadrat. To'rt burchak joy. Hozir qalinligi necha bo'ldi asfalti? Qalinligi 6, 5,5, 6 santimetr qilib 5-6 bosilyapti. santimetr. Ko'p joylari 7 santimetrdan tushayotgan joylari ham bor. Hozir aka, sizni ham щебень o'zingizdan keladi, ham shag'ali egasi olib beradi. Yo'q, bu asfaltni tagiga shag'alni, мед-песок kerak bo'lsa, мед-песок ni uyda egasi o'zi olib beradi. Tekizlab, yoyib, уровень ga chiqarish biz o'zimiz xizmatimiz. Ya'ni to'kib bersa bo'ldi, sizlar To'kib bersa o'zlaring bo'ldi, yayib, o'zlaring o'zimiz уровень ga chiqarib. Hozir men ko'rib turibman, водослив огород ga qarab ketyapsizlar. Уклон чёткий berib qo'yibsizlar. Уклон da, ha. Hozir mana shu yerda necha kvadrat dedingiz, yana bir marta qaytaring. 400 kvadrat. 400 kvadrat. Necha soat hozir mana shu yerga keldilar, hozir уже ishga kelib qolibsizlar? 2,5 soat. 2,5 soat. Ha, 2 Значит, soat, ertalab 2,5 boshlasan, обед gacha 500-600 kvadrat joy tugatib yuborgansizlar. Tugatamiz bir kun. 1000 kvadratgacha, значит, bir kunda yopib yuboralasizlar. Xudo xohlasa. Joyi tayyor bo'lsa, ideal. Joyi tayyorlar. Сразу bosib bir kunda beraverasiz. Bosib yuboramiz. Nolga. Bu aka, faqat hozir Farg'ona, Marg'ilon bo'ylab yurasizlarmi yo? Biz Andijon, Namangan, Farg'ona, Vodiy bo'ylab yuraver ekansizlar. Vodiy Vodiy bo'lgan nuqtasiga borib bosib beraveramiz. Hamma yo'q o'zlaringdan, egasi, uyda egasi kamaz Egasi faqat мед-песок olib beradi. Shu Joyida ko'rsatadi. Joyida ko'rsatadi. Мед-песок kerak bo'lsa, песок ini olib beradi. Yoyib, tekizlab, уровень ga chiqarib, asfaltni bosib ketish hamma yo'q o'zimizni xizmatimiz. Shu O'zlaring narsani xizmatlari. ichida bo'ladi. Hozir сразу shu tashqari tushgan joyidan ko'rsam, shoshilmay ko'ring. Qaranglar, aka, hozir bu yerda chekkalari bormi, qirg'oqlari? Ha. Уровень ga chizib olib turib qolasizmi yo Ha, Без уровень. Biz joyni заготовка qilishda, засыпка qilayotganimizda полный lazer tashlab, уровень ga chiqarib olib, ip tortib, chizib olib, o'shanga qarab bosiladi. Chekkalarni tekis qilib, под уровень qilib bosib beramiz. Hozir aka, bu uyda hozir qarang aka, metr hisobda burchagi 10 bo'lsa, pasti oxiri уже 5 4 bo'lib qolaver ekanda pastga qarab. Ha. Уклон наклон berib Уклон, ketaveradi. ha. O'zi засыпка da o'zi уклон qilib olamiz. Asfaltimiz bir xilda yoyiladi shunda. Ha, hisobi chiqaveradi. Ana shu. Ha. Hozir aka, 1000 kvadratgacha bosib beraverasizlar, vodiy bo'ylab yurasizlar. Ekran telefon nomerlari turibdi, mani nomimni aloqaga chiqaverasizlar, mana akalar ko'ryapsiz. Уже aravacha ham hamma yoq o'zlaringda keladi. Hamma yo'q o'zimizdan. Hech narsa olmaydi. Hech narsa, uyda egasi hech qanaqa hech narsa olib bermaydi, расход qilmaydi ortiqcha. Layk bosib, tarqat, ekran telefon nomerlari turibdi, aloqaga chiqib, asfalt xizmati kerak bo'lsa, mani nomimdan chiqaverasizlar, arzon narxda qilib berishadi.